Urmoqchimi odam joylashi kerak, tushunyapsanmi? Qanday tarkib qurasiz? Urmoqchimi odam joylashi kerak. Qachon ma'no qiladi? O'zing miyangda bilasan, o'z qochmoqchi bo'lganingni, yonib o'tmoqchi bo'lganingni. O'sha payt chakra tayyor bo'lsa yura. Urmoqchi bo'lsa odam qo'nishi kerak, moslashishi kerak dedi. Tushunyapsanmi? Bobur bilan tushyapsan, chakra bo'yapsan, bo'lmayapti. Odam mana kelyapti, kel. Qo'rqmoqchi, yurib yurib ishlash kerak. Chakra ishlaydigan, uni to'xtatib, agar undaniki vaqt ketib qoladi. Tutrom eshik yo'q. Tushundingmi? Bir. Bir. Qoma, qoma, qoma. Bir. Egil. Yo'q, tepaga yurdingmi? Hayvo. Hop, mana men turaman. Yaman. Hop. Hayvo. Qani qol? Qani bo'l. Hop. Turaman, tepaga yurdingmi? Turaman. Bir. Bir. Yo'q, ular. Ular. Tayyor. Tayyor. Hop. Tayyor. Hop. Malayev. Tayyor. Hop. Malayev. Boshchi. Tayyor. Yo'q, borib qo'ydingiz. Hop. Malayev. Hop. Malayev. Malayev. Boshchi. Tayyor. Hop. Yaxshi, bir qarab bersam, bir qarab chiqishing kerak. Bir. Bir. Hop. Qulay. Bir. Bir. Shart egilib. Hop. Qulama. Hop. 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 Maladets, bu boshlaydi. Bir. Bir. Hop! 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 Yaxshi. Bir. Qora! Yo'q, bor qo'ydim. Endi xuddi shuni qo'yaman. Bir. Bir. Tayyor, tayyor. Come on, take a look.